Bugun Yakkasaroyga kelganmiz. Obzorimizda 2 xona razdelniy remontlari asl bo'lib turgan Novostroyga ketdi. Oshxonamiz o'zi ashida uyimiz 3 xona desa ham bo'ladi. Oshxonaning kattaligini qarang, shuncha mebel texnikadan tashqari mana yana shuncha o'tiradigan joy qo'ygan. Bitta manzaraga baho berib qo'ying. Nima deyapti manzara? Shunday katta ko'chani yuzida joylashgan lokatsiyasi super. Yakkasaroyi bilgan biladi, bilmagan o'zi biladi. Ketdik. Xonadonimizda bitta e'tibor berasizlar, hamma xonalarimiz razdelniy. Bittadan boshlab ketaylik. Hojatxona san'atxonamiz joylashgan. Eshiklarni ham hammasini yaxshisi qo'yilgan, tarketlarni ham, mebel texnikani ham tozasi qo'yilgan. Bu katta yotoqxonasi, spalniyimiz, avtorskiy remont ko'rib turganingizdek, egasi kelib yashashiga tayyor qilib qo'yganmiz. Ko'chib keladi, yashaydi tamom. Bunisiga bitta baho bering. Zal endi вообще skaska bo'lib yotibdi. Ko'rib turganingizdek, hamma sharoiti bor. Mana bitta eng maza qilgan bitta joy, mana balkoniga bitta baho berib qo'ying. Shunday chiqasiz, shaharni tomosha qilasizlar. Xo'p, mana shu ko'rib turgan chiroyli, fayzli xonadonimiz sotuvga qo'yildi. Olingandan keyin kadastr hamma dokumentlar, hamma joyida remont qilingan, hali hech kim yashamadi. Birinchi egasi bo'ladi, xudo xolasa. Hamma kerak ma'lumot pastda opsiyada bor. Mana bu raqamga qo'ng'iroq qilsanglar, gaplashamiz, kelishamiz. Shoshilinglar.